Şemsuddin. Bak. Ciddi roh savollar diyem o'tarmizu, lekin shu dastlab aytingchi, agar shu bugun borib qolsangiz Andijonga, birinchi bo'lib nima ish qilgan bo'lardingiz? Kutilmagan savol bo'ldi. Hech o'ylab ko'rmagan ekanman, agarda shu bugun borib qolsam deb. Shu bugun borib qolganimda menimcha avvalo shu yaqinlarimizni barchasini bir ziyoratiga borgan bo'lardim. Bu birinchi qiladigan ishingiz. Bu birinchi qiladigan ishim bo'lsa kerak, chunki mana 6 yildan beri faqat telefonlarda gaplashyapmiz yoki boshqa bir yo'llar bilan aloqa qilib turibmiz. Tabiiy, menimcha agarda shu narsa kelgan bo'lsa kerak agarda. Ha, yaxshi. Siz Andijon adolat va tiklanish tashkilotini rahbarlaridan birisiz-da? Rais yordamchisi. Rais yordamchisisiz. Bir 2 yil bo'ldimi tashkilot tuzilganiga? Ha, 2009 yil 13 may kuni tuzilgan. 2 yil bo'pti mana. Roppa-rosa 2 yil bo'pti. Shu 2 yildan beri nima ish qildinglar? 2 yildan beri avvalo biz bu xalqaro huquq masalasida bir bilimlar o'rgandik. Mana bizning tashkilotimizdan vakillar Baxtiyor aka Muxtorov mana Polshaga borib, Varshavada shu inson huquqlari bo'yicha bir nechta kurslarni bitirib keldi va shu o'qishlarni, olgan bilimlarni natijasi o'laroq deymizmi, mana Andijon qirg'ini haqida u kishi ham mana mustaqil o'zi bir tekshiruv, monitoring o'tkazib, buni hisobotlarini bir qancha xalqaro huquq tashkilotlariga taqdim etdi. Avvalo qilgan ishlarimizdan bittasi shu. Keyin mana yana bir Andijon adolat va tiklanish tashkilotini Rossiyada Ivanova shahrida kichkina bir bo'limini ochganmiz. Mana shu joydan O'zbekistondan kelib, mehnat muhojiri bo'lib kelib yoki mana O'zbekistondagi ta'zik va ta'qiblardan qochib Rossiyaga kelishga majbur bo'lgan vatandoshlarimizni ahvollari masalan og'ir bo'lib qolgan, qul bo'lib sotilib ketgan bir nechta O'zbekiston fuqarolarini shu qullikdan ozod qilishga erishdik va mana shunaqa siyosiy boshpana izlab chet ellarga chiqib ketmoqchi bo'lgan odamlarni ushlab qamalgan holatlarida ularga ham bir huquqiy, moddiy, ma'naviy ko'maklar beroladik. Konkret nechta odamga yordam beroldinglar? Masalan, mehnat muhojirlari bir 20 ga yaqin shunaqa odamlarga yordam berdik va bir 10 ga yaqin shunaqaligi siyosiy boshpana izlovchi degan odamlarga, ularni oilalariga shunaqa yordamlar berdik. Va hozirgacha ham shu bizi tashkilotimiz tomonidan o'sha Rossiyada bo'lgan, hozirda qamalib qolgan, vaqtincha qamoqda turgan odamlarga hozirgacha o'zlariga huquqiy yordamlar ko'rsatyapmiz va ularni oilalariga ularni uy-joy bilan ta'minlash va boshqa bir narsalarga yordam berib kelamiz shu bugungacha ham. Yo'q, mana 6 yil bo'ldi. Tashqarilagan andijonliklardan qanchasi qaytdi Andijonga? Menimcha bir 100 ga yaqin, 100 kishi atrofida qaytdi Andijonga. Ularni taqdiri nima bo'ldi? Tinch yashashyaptimi? Xabaringlar bormi? Ularni ham mana shu telefon orqali va boshqa bir vositalar orqali ular bilan gaplashib, xabarlashib turamiz. Dilorim opadan tashqari ularni ichida bir qamalganlari yo'q. Lekin ularni ham mana masalan 13 may kelayotganda juda bir ularni ham chaqirtirish, kuzatuvlar shunaqalari kuchayadi va boshqa oddiy kunlarda ham ularni chaqirtirib turiladi. Nima deydi? Bir ularni qamab olmagan, lekin nazorat, kuzatuvlar ham to'xtatilmagan. Demak, 100 ga yaqin andijonlik qochqin vatanga qaytgan va ulardan faqat bir kishigina qamalgan, o'shandan beri. Ha, xo'p. Endi bo'ysunmaslik harakati deydimi, O'zbekiston xalq harakati deydimi? Shundagi ishtirokchilarni bir tushuntirib bersangizda, shu harakat haqidagi xabarlar paydo bo'lgandan beri juda ko'p tanqidiy fikrlarni eshityapman. Shaxsan o'zim ham qandaydir bir nojiddiy ishga qaragandek qarayapman-da. Sizlar ham borsizlar shuning ichida. Biz bormiz. Bu jiddiy gapmi? Bu albatta. Yo, shunchaki bir biz hali ham bormiz, biz ishlayapmiz degandek bir piar uchun qilingan narsami? Nima o'zi bu? Yo. Shu O'zbekiston xalq harakati degan harakat tuzilgan va bunga Andijon adolat va tiklanish tashkiloti, Erkin demokratik partiyasi va Tayanch
jamiyati qo'shilgan va men bunga yana qo'shimcha sifatida O'zbekiston demokratik yoshlar forumi degan tashkilot ham bunga kelib qo'shildi. Hozircha endi mana har bir ishni ham boshlanishi nima deydi? Kichkina bir qadamdan boshlanadi desa, mana shu tashkilotlar, shu atrofda yurgan xolisatchi do'stlar, bu fikrni qo'llovchilarni hozir soni kundan kunga ortib boryapti. Lekin men sizga bularni hammasini ayta olmayman. Masalan, palonchi, yana bir monomono tashkilotlar odamlar deya olmayman. Chunki menda hozir unaqa bir ularni nomini aytib olish, o'zlaridan so'ramasdan turib bir vakolatim yo'q. Lekin shu narsani aytib o'tmoqchimanki, bu qadam jiddiy. Eng asosiysi, bu qadamni O'zbekiston ichkarisidan ham qo'llaydigan odamlar borligi bu aniq. Lekin ularni ham xavfsizligini aytmali inobatga olib, biz bu narsalarni bir ochiq aytolmayapmiz. Lekin bu qadam albatta jiddiy. Bu qandaydir bir PR bu narsa uchun emas. Bu haqiqiy xalqni hayotini yaxshilashlik uchun qo'yilgan qadam. Ha, endi xalq qozoni qaynab turibdi. Yaxshimi yomonmi? Ish qilib yashab turibdi. Sizlar qanday qilib yana ham yaxshi qilib bera olasizlar hozirgi sharoitda? Men shuni tushunmayapman. Siz meni to'g'ri tushuning. Masalan, har doim o'zbeklar demokratiyaga tayyor emas degan gaplar haqorat bo'lib eshitilgan meni qulog'imga. Umuman Markaziy Osiyo xalqlari tayyor emas degan. Markaziy Osiyo xalqlari mashina minishni bilmaydi degandek gapda endi bu. Bilyapsizmi? Endi demokratiya axloqratiyaga, olomon hokimiyatiga aylanib ketishini ba'zi qo'shni davlatlarda ko'rdik. Endi sizlarni boshlagan ishlar yana shu qo'shni davlatlarda endiga o'xshab ketishiga vaziyatni ta'sir qilib qolishidan qo'rqmaysizlarmi? To'g'ri, mana aytgan gaplaringiz balkim kimlardir shunday aytar. O'zbekiston demokratiyaga tayyor emas degan bir narsalarni ham ishlatar. To'g'ri, o'zi bunday umumiy olib qaraganingizda bugun butun dunyo bo'yicha demokratiya so'zini bir ayni bir bitta tushunchasi yo'q. Masalan, hamma o'zicha bir narsani demokratiya deb biladi. Balkim bu to'g'ri fikr. Balkim Amerikadagi demokratiya O'zbekistonga ko'chirilsa, shunday butunicha ko'chirilsa, bu to'g'ri kelmasligini hamma biladi. Chunki bu bizning mentalitetimizga, bizning urf-odatlarimiz bu narsalarga to'g'ri kelmasligi aniq. Lekin ha, bo'pti-da. Mana o'zingiz ham aytyapsiz. Xuddi shu gapni O'zbekiston hukumati ham aytadi. Ha, bu O'zbekiston hukumati aytadi. Lekin mana bugungacha O'zbekiston hukumati, O'zbekistonning konstitutsiyasi noto'g'rimi desa, bu to'g'ri. Lekin bularda mana konstitutsiyaga hech kim amal qilmaydi. Biz shu narsani aytmoqchimizki, biz borib bir konstitutsion tuzumni o'zgartirmoqchi emasmiz. Bular konstitutsiyani ijrosi bo'lmasa, biz shuni hayotda ijrosini amalga oshiramiz, deyapmiz. Endi mana ikkinchi savolingiz, qaysi davlatlarni bir nazarda tutayotganingizni men ham bir taxmin qilib turibman. Bu yillarda mana bir necha marotaba shunaqa bir inqiloblar, o'zgarishlar bo'ldi. Lekin mana bu hayot yaxshilanib ketmayapti. Biz mana mana shu narsalarni kuzatib, ayni masalan o'zimizni tashkilot saviyasi bunga yetmasligini bildik. Masalan, bitta o'zimiz qilolmaymiz bu harakatni deb turib, mana hayotda bir tajribasi bor odamlar bilan shuning uchun ham birlashyapmizki, imkon qadar maqsadimizga talofatsiz, tinch yo'llar bilan erishishni rejasini qilaylik va mana shu safar qilayotgan harakatimiz ham to'liq bir huquqiy asoslarga suyangan holda bo'lish uchun bu harakatimiz ichiga mana shunaqa huquqni biladigan va siyosatni tushunadigan odamlar ham chaqirilyapti. Mana xudoga shukur, bular ham bu chaqiriqlarga labbay deb juda ko'pchiligi kelyapti. Xo'p, sizlarni tanqid qiluvchilar shunaqa qo'shni davlatlarga o'xshab to'polon bo'lib ketishi mumkin deb qo'rqqandan ham tanqid qilishyapti. Sizlarni qo'llab quvvatlaydiganlar ham juda ko'pchiligi endi bir xayolparastlik qilishyapti ekan deyishyapti-da. Endi shaxsan men ham shunaqa bir xayolparastlik qilyapti deyapman, chunki qandaydir bir mexanizmini ko'rmayapman men shuni. U tashqarida bo'lsanglar, O'zbekistondan uzoqda bo'lsanglar, har bir ishda bir fikriy qirrasi hayotda tug'iladi. Bitta insonga bir narsani fikri keladi. Bizni boshlagan harakatni ham hozir fikri tug'ildi, lekin buni rejasi ham tuzilyapti. Biz faqat, yana sizga hali avvalda ham aytib o'tdim, faqat bu chet elda turib
besh oltita shunaqa odamlarni o'zlarini bir piar qiladigan harakat emas. Bu harakatga O'zbekistonni ichida ham jiddiy odamlar bugun xohish bildirib turgan odamlar bor va mana juda ko'p bir xalq vakillari ham xalq vakillarini orasida ham bu harakatni qo'llab-quvvatlovchilar bor. Biz shu narsalarga tayanyapmiz. Shu narsalarga suyanib bir rejalar ishlab chiqyapmiz. Lekin bu narsalarni mana yaqin kunlarda siz aytayotgan bir rejalarini ham ko'rasizlar. Bunga ham oz qoldi, xudo xohlasa. Balki ochiqlarsiz shu yaqin kunlarda nima bo'lishini. Endi aytayapman, hozircha bu narsada menga vakolat berilmagan. Bu xalq harakat, bu faqat o'zimizni tashkilotlar harakati emas. Xo'p. Uchun mana xo'p. Shamsiddin, mana endi xabarlarga qaraganda ancha 6 yildan beri noninglar butun bo'lib qoldi. Xavfsizliginglar ta'minlangan davlatda yashayapsizlar. Balki hozir o'tirgan kursingiz bir aylanadigandir. Aylanadigan kursida o'tirib olib, siz menga mana savollarimga javob beryapsiz. Lekin sizlar boshlagan ishni deb O'zbekistonda yana shunaqa bir bosimlar kuchayib ketishi mumkinligidan bu xijolat bo'lmaysizlarmi? Albatta bu kurralarni ham o'yladik. Mana biz to'g'ri, hozir sizni nima deydi, bir kinoyaga o'xshagan gaplaringizni ham tushunyapman. O'zimiz bir chet elda turib olib, lekin shuni ham unutmanglarki, bizni ham yaqinlarimiz, o'zimizni farzandlarimiz, jigarlarimiz shu zolim zulm qilayotgan hukumatni qo'lida. Mana masalan, meni juda bir yaqin odamlarim hozir qamoqda o'tiribdi. Men ularning holatini ham o'ylab bu narsalarni hammasini hisobga olyapti. Biz avvalambor mana shu xalqni hisobga olyapti. Mana bugungacha 6 yilgacha mana kutdik, mana nimalardir o'rgandik, boshqa qildik, lekin bu narsalarni mana bugungiga o'xshagan qadamlarni qo'ymasdan turib qanday mana shu nima deydi, mazlum bir xalqimizni ozodlikka chiqarish mumkin? Masalan, bugun biz indamasdan o'tirsak ham, boring hamma indamas. Mana tashqarida hamma o'zini bir manfaatini o'ylab yashaveradi. Masalan, men hozir o'zimga boshqa ish topib ishlasam, bemalol o'zimni, oilamni, hamma narsamni bir yaxshi yashashini ta'minlaydigan darajada imkoniyatim bor. Lekin agar bugun biz shu narsalarni o'ylasak, faqat shu chet elda qolishni o'ylasak, bu bizni yaqinlarimiz, jigarlarimiz, ya'ni xalqimiz qachon ozodlikka chiqadi? Mana usiz ham bugun bo'lyapti-ku. Tez-tez eshitamiz, bu qamoqxonadan bir o'zbek edi, bir farzandini o'ligi keldi. U qamoqxonadan bunaqa bo'ldi. Mana bu odamlarga zulm bo'lyapti. Mana bu xalqni bir vakillari ojiza qizlarni tergov paytida zo'rlashyapti. Bu narsalar o'zi asli shu tinchlik deb bo'ladigan narsami deyapmiz. Bugun bizni xulosa kelgan xulosamiz bu zulm chegarasidan o'tib bo'ldi. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, chegarasidan o'tyapti. Bo'pti, hammamiz indamay tursak kim javob beradi? Bugun xalqimizning vakillari yo shu tergovlarda zo'rlanayotgan qizlarga kim javob beradi? Yoki bo'lmasa qanchadan qancha yoshlarimiz paxta dalalarida o'qishdi, o'rniga umrlari bekor o'tyapti. Ularga nisbatan adolatsizlik bo'lyapti. Bunga kim javob beradi? Yoki bo'lmasam qanchadan qancha mana minglab odamlar mana siyosiy bir qirralarda ayblanib begunoh qamoqlarda o'tiribdi. Bunga kim javob beradi? Agar bu taraflarini o'ylasangiz, bugun xalqqa zulm biz besaramjon qilmaymiz. Bugun qancha mushtipar onalar farzandlarini qamoqdan kelishini, sog' omon tirik qanday bo'lsa ham shu joydan kelishini kutib yashashyapti. Bularni oldida kim javob beradi? Endi sizlar shu harakatinglar bir ko'zlagan maqsadingizga yetkazib boradigan darajada rivojlanib o'sha maqsadingizga yetsanglar, shunaqa bir odil, zo'r hukumat bo'ladi deb ishonasizmi? Albatta ishonaman. Agar bunaqa ishonmaganimda bu joylardan, bu harakatlarda oldimizda qanchalik mashaqqatli yo'llar borligini bilib turib ham shu harakatlarga agar biz adolat qilolashimizga ko'zimiz yetmaganda bu harakatlarga qadam qo'ymasdik. Rahmat Shamsiddin. Salomatsiz. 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 Salomatsiz.